Mirzo Ulug'bek metrogacha 200 metr oralig'ida joylashgan premium klassdagi uyimiz sotuvda. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, aniq lokatsiyasini va narxini tushuntirib o'tib ketaman. Bu kattalar yotoqxonasi, barcha mebel texnikalari bilan jihozlangan. Mehmonxonamiz chiroyli did bilan remont qilingan. O'zini barcha mebel texnikalari bor. Oshxonamizda yotoqxona qilingan. Zaldan balkon qismiga chiqamiz. Balkonimizda shunaqa akkuratniy kuxnya qilib qo'yganmiz. Bu esa podyezddan kiraverish koridor. Bu yoqda vannaxonamiz joylashgan. Bu yoqda esa sanuzel. Uyimizning lokatsiyasiga keladigan bo'lsak, Chilonzor 6-kvartal, Starmed klinikasining yonida joylashgan. 6-dom, 1-etaj, 2 xonali, 3 xonali qilingan. Uyimizning narxi 85 500. Naqd yoki ipotekaga olsanglar bo'ladi. Pastdagi nomerga murojaat qilsanglar, kelishiladigan joyi bor. Bizlarni yo'qotib qo'ymaslik uchun bizga obuna bo'lib va like bosish esdan chiqmasin.